Voqea shu yil 4-iyul kuni taxminan soat 19:40lar atrofida sodir bo'lgan. Sartipo vokzal yo'nalishida qatnab keluvchi birinchi tramvay Buyuk Ipak yo'lining choy fabrikasi bekatida to'xtaganda 2003-yilda tug'ilgan, yuziga maska kiygan o'spirin tramvay ichiga kirib, yo'lovchilarning yuziga noma'lum suyuqlikni sepgan. Uning tramvay ichidagi sheriklari, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi aktyorlar oldindan kelishilgan holat bo'yicha o'zlarini go'yoki xushsiz holatga solgan. Yigitlarning bu harakat ko'rgan yo'lovchilar qo'rqqanidan vahimaga tushib qolgan va tramvaydan yugurib tushib ketishgan. Ko'p o'tmay Samarqand shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tramvayda yo'lovchilarni vahimaga solgan 9 nafar yoshlarning shaxsi aniqlanib, ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi. Holatni aniqlashda bizda mana Samarqand shahrida mavjud bo'lgan situatsion markazning kuzatuv kameralari orqali mashhur holatni sodir etgan voyaga yetmagan shaxslarni bir soat ichida aniqlashga imkon yaratildi. Prank internet tarmoq hazili bo'lib asosan xorijda keng tarqalgan. Aniqlanishicha tarmoq hazilini o'tkazganlar Samarqand shahridagi 33-chi, 42-chi, 43-chi maktab o'quvchilari bo'lgan. Ular o'zaro oldindan til biriktirgan holda mazkur videoni tasvirga olib internet tarmoqlariga tarqatib, like yig'ishmoqchi bo'lishgan. Papuano Я должен был зайти, я был в респираторе со освежителем воздуха, но чтобы люди поняли, что это баллончик с якобы с газом. Актеры, которые были в трамвае, они по плану должны были упасть, как будто бы я их пшикнул там газ, то, что они сознание потеряли, да? Мы хотели посмотреть реакцию людей, они им помогут, что они вообще будут делать, да? Они начали бежать, мы не успели даже сказать, что это пранк, да? Все в панике разбежались, да? Вот так получилось, да? Мы очень-очень глубоко, я извиняюсь, потому что в основном из-за друзей, из-за их родителей я их очень сильно подставил, потому что не думал, что так будет. Это была шутка. Пранк это вообще переводится как шутка, розыгрыш, да? Keyingi paytlarda yoshlar o'rtasida shu kabi holatlarni tashkil qilib, tasvirga olish va ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirish tez-tez uchramoqda. Toshkentda prankerlar metroni portlatib yuboray degandi. Yaqinda O'rganchda yoshlar o'rtasida bahsdan so'ng yigitlardan biriga benzin quyib, yoqib yuborilgani tasvirlangan video tarqalgandi. Ammo bu kabi holatlar ijtimoiy tarmoqlarda odamlarni vahimaga solayotgani hech kimga sir emas. To'xtanglar, bu hazil demoqchi edik, ular hammasi qochib ketdi. Eshitmadi bizni. Hamma xalqdan uzr so'rayman shunday qilganimiz uchun. Samarqanddagi holat yuzasidan ham huquqni muhofaza qilish organlari o'z so'zini aytdi. Ushbu holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasida ko'rsatilgan farzand tarbiyasiga e'tibor befarqlik bo'lish, e'tibor bermaslik, ular tarbiyasi bilan shug'ullanmaslik holati bo'yicha ota-onalarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar tuzib hozirgi kunda shahar hokimligi qoshidagi voyaga yetmaganlar komissiyasiga hujjatlar yuborishga tayyorlanmoqda.